Endi kim menga kelin dugona bo'ladi? Sizlar bilan quda bo'lganligimizdan shunaqangi ham xursand bo'lib ketyapmiz. Bo'yningga nima qildi? Nima qilibdi bo'ynimga? Lekin bu yerda bir gap bor. Mana, dadajon. Oling. Qayerdasan? Ko'rmayapman seni. Ko'rmayapman. Tushunmadim. Menga qarab tursangiz, xuddi meni ko'rib turganga o'xshaysiz. Men choy ichmayman. Nimaga yig'lading? Yig'laganim yo'q. Shunchaki ko'zimga narsa kiribdi. Ha, siz keliningizni qo'lidan ovqat yemaysiz-ku. Esimdan chiqqanini qarang. Ketmayaptimi? Qani, bo'yningizdagini yechingchi. U bu dard bilan o'lgani yo'q. U hamma dardni yuragiga olib siqilib ketdi.